San'atkorning baxti nimada? Toradami? Yoridami? Yoki xoni shu alyoridami? San'atkorning baxti barchasi mujassam bo'lib aytgan qo'shiqlari dillarda saqlanib qolishida ekan. Yuraklarda saqlanib asrlar osha taralib turgan ovozda ekan. Tor ham, yor ham, shirin didor ham vaqti kelib dunyoda xo'sh bo'lib qolar ekan. Ammo Hofizning umrboqiy qo'shiqlari el ichida yangrashi uning ikkinchi umrining boshlanishi ekanligini bildim. Men ham har nechuk Xorazm san'atiga ozmi ko'p o'z mehnatimni singdirdim. Bildimki, bu san'atning ildizi baquvvat, kelajagi esa porloq. Holbuki tavalludimning 100 yilligi nishonlanishi mening ushbu xalqim ichida borligimdan dalolatdir. Buyuk san'atkorimizning yubileyini haqqiy san'at va nafosat bayrami sifatida butun mamlakatimiz miqyosida keng nishonlasak, Xorazm ahlining haqiqiy orzusi amalga oshadi desam, men o'ylayman bu to'g'ri bo'ladi. Mana shunday. Hatto yurtning bosh ham mening ijodimga bergan e'tibori esa nafaqat men, balki butun avlodlarim uchun ham sharafdir. Ustoz, bugun katta konsertimiz bor. Olomon yig'ilib qoldi. Xalq sizni kutib turibdi. Qani, turing. Shayert, shayert. Ahvolim yaxshi emas. Ustoz. O'zimni yog'dayimni o'zim bilaman. Ustoz, unday demang. Ko'rinishingiz yaxshi. Olomon axir siz uchun keldi. Baycha, ortib. Bir choy olib kelinglar. Keling, keling. Hey ustozim, hali tetiksiz, yaxshisiz. Qani kelib chiqing. Qani keling, keling ustoz. Ustoz, qani qani. Qani, qani, qani. Qani. Qani ustoz, keling. Qani, qani, qani ustoz. Rahmat. Ustoz. Habibcha. Olomon sizni deb qarsak bo'lib turibdi. Albatta. Komiljon, Komiljon deb. Ustoz, to'g'ri ustoz. Rahmat. Qani artık? Kostümünü al. Ustazım, hele neçen kanser soğumuz, neçen toy ötkeceğimiz. Kan ustaz. Kan. Kan. Kan, kan, kan. Ahır. Kan ustaz. Şoşmayla. Şoşmayla. Evet Murat. Lebey ustaz. Beycan. Lebey. Artık. Lebey ustaz. İndi... Sahnani sizlarga topshirdim. Halol xizmat qiling. Elni duosini oling. Xudo xohlasa kam bo'lmaysizlar. Mana shu gaplarimni boshqa shogirdlarga ham albatta yetkazing. Ustoz, bugungi konsert nechuk bo'ladi axir? Bugungi konsert keyingi konsertlar ham ajoyib bo'ladi. Men sizlarga ishonaman. Ustoz. Ko'zim ochib. Ustoz. Yetar bu. Ustoz. Men sendan. Ko'zim ochib. Yetar bu.
Şimdi